Demek okuçlar bugün eritme konsantrasyonlarını kolgan üçtası bu içi gaplaşamız ve ütken ders ettik ki eritme konsantrasyonlar bir iş fıl bölgede birinci sınıfı sırf oyuz ikinci sınıfı sırf malyar üçüncü sınıfı normal dörtüncü sınıfı malyal beşinci sınıfı titr. Eritma konsantrasyası bilasiz kirilcha katta C bilan belgilanadi. Hammasi konsentratsiya degan. C foiz, foiz konsentratsiya. C M malyar konsentratsiya. C M deydi buni normal konsentratsiya. Bu C kichkina M'ligi bor. Molyal konsentratsiya. Katta T titr konsentratsiya. O'tgan dars aytganimizda eng ko'p masala tushadi foiz bilan malyardan, lekin qolgan 3 tasidan ham oxirgi 5-10 yillikda masalalar tushyapti. Baribir bu konsentratsiyadan bilish kerak ekan. Va biz hozir tartib bo'yicha normal konsentratsiyaga kelganmiz. Daftaringizni xat boshidan adresdan normal konsentratsiya. Ikkinchi nomi ham bor buni. Normal konsentratsiya qavsida ekvivalent konsentratsiya. Normal konsentratsiya qavsida ekvivalent konsentratsiya deb chiziq tortding ta'rifini beramiz. Normal yoki ekvivalent konsentratsiya. 1 litr eritmada 1 litr eritmada erigan moddaning 1 litr eritmada erigan moddaning ekvivalent moliga normal konsentratsiya deyiladi. Muslima yozingsa. 1 litr eritmada erigan moddaning ekvivalent moliga normal konsentratsiya deyiladi. Endi ekvivalent mol nima? Moddaning 1 molining ekvivalentida. Masalan yozing. Ekvivalent mol modda 1 molining, men moddaning ekvivalenti desam bo'ladi, chunki ekvivalent 1 molga nisbatan bir hisoblanadi. Ekvivalent mol bu modda 1 molining ekvivalenti. Masalan, sulfat kislota uchun 1 mol ekvivalent bu 49 ga teng. Misol. Agar 1 litr eritmaning ichida 49 gram sulfat kislota bo'lsa, eritma 1 normallik bo'ladi. Agar 1 litr eritmaning ichida 98 gram sulfat kislota bo'lsa, bu 2 normallik bo'ladi. Xullas ekvivalent mol bu modda 1 molining ekvivalent massasi. Tushundingizmi? Ulgurdingiz. 1 molning ekvivalent massasi. Masalan, ekvivalent nimaligini o'tganmiz ekvivalentlar qonunida murakkab moddalarning ekvivalenti qanday topiladi? Oksidlarniki, asos, kislotuz, hammasining o'zining qoidasi bor-da. Masalan, kislotalarning ekvivalentini topish uchun metalga almashadigan vodorodga bo'lardik. Sulfat kislotaning ekvivalenti 98 taqsim 2 bo'lardi-da. Demak, masalan, sulfat kislota bu o'z nomi bilan kislota bo'lgani uchun sulfat kislotaning ekvivalent topish uchun 98 ni bo'lardi nechiga? 2 ga. 49 ekvivalent. Sulfat kislotaning ekvivalenti 49. Endi normal konsentratsiya aytayaptiki, 1 litr eritmada 1 litr eritmada mana idishning ichida 1 litr eritma bo'lishi kerak. Shuning ichida 1 ekvivalent mol bo'lsa 1 normallik bo'ladi yoki 1 litr eritmada mavjud bo'lgan moddaning ekvivalent moli. Mana sulfat kislotani ekvivalenti 49, 49 ekvivalent bu 1 ekvivalent mol. Mana shu 1 litr eritma ichida 49 gram H2SO4 bo'lsa, u necha normallik bo'ladi? 1 normallik bo'ladi. 1 litr eritma ichida demak 1 ekvivalent modda bo'lsa, masalan, ekvivalent massasi bo'lsa, uni 1 normallik bo'ladi. O'tgan dars malyar tushuntirgan nima dedik? Malyar konsentratsiya bu 1 litr eritmaning ichidagi erigan moddaning moli mana. 1 litr eritma olib, ichida 1 mol sulfat kislotani ushlasak, 1 mol sulfat kislotasi necha gram keladi? 98 gram. 1 litrli eritmaning ichida 98 gram sulfat kislotasi bo'lsa, bu 1 malyarli. Bu 1 malyarli. 1 litr eritmaning ichida
98 gram emas, uning yarmi, ya'ni ekvivalenti bo'lsa, u nima bo'ladi? Bir normalli bo'ladi. Demak, malyar bilan normal egizak juda ham bir-biriga o'xshash. Farqi ikkalasini ham 1 litrga nisbatan olingan, faqat 1 litrning ichida erigan modda 1 mol bo'lsa, u malyarlik bo'ladi. 1 ekvivalent mol bo'lsa, u normallik bo'ladi. Keyin normal konsentratsiya topish formulasi ham malyarga o'xshab ketadi mana. CM topish formulasi nima qiladi? Kichkina m ko'paygan 1000 taqsim katta m ko'paygan nima edi? V millilitr edi. Mana formulasi ham bor edi. Mana. Bu malyar topishni qanaqa formulasi desa, bu hajm nimada olingani? Millilitrda olingani. Va erigan modda molda emas, massada olingan. Ana shundan nimasi bilan farq qiladi normal qarang. Normalda shu kichkina m bo'laveradi, faqat katta m o'rniga nima qo'yiladi? Ekvivalent qo'yiladi. Mana bu normalni topish formulasi, normal konsentratsiyani. Bu yerda ifodalar nima desangiz qarang. Bu erigan moddaning massasi, eritmaning ichida erigan modda agar sulfat kislotasi, sulfat kislotasi massasi massa shartida beriladi. 49 gram deydi, masalan 98 gram yoki 49 gram, 98 gram. 98 ga moslab massa beradi. Mana bu yerda kichkina m erigan modda massasi, katta E erigan moddaning ekvivalent massasi. O'sha ekvivalentdagi birinchi harf olingan. V millilitr nima? Eritmani hajmi nimada? Millilitrda. 1000 o'zi formulada bor. Qotgan son. A bu nima CE? Bu normal konsentratsiya. Bu bilan bunga qarang, farqi qayerda? M o'rniga E kelganda malyar konsentratsiyasi nimaga aylanadi? Normalga aylanadi. Farqi MR o'rniga bu katta M bu malyar massa. Yoki molekulyar massa. MR qo'ysam bo'ladi bunga. Malyar massa, bir mol massasi. Shu katta M o'rniga ekvivalent kelishganda malyar emas, normal bo'lib qoladi. Ana endi shunga tushadigan misollar deydi. 49 gram sulfat kislotasi desam, 49 gram sulfat kislotasi deylik 700 ml eritmada mavjud. Normalligini top desa qanaqa bo'ladi qarang. Masalan, shuni qanaqa bo'ladi qarang. 4.9 gram H2SO4 700 ml eritmada mavjud. Ya'ni 700 ml eritmaning ichida 49 gram sulfat kislotasi bor-da. Eritmada mavjud. CN so'roq mana masalan. Bizaga nimalar ma'lum? Kichkina M ma'lum, demak normalni topish uchun sulfat kislotasi nimasi bor, massasi bor, erigan modda massasi 49 gram. 1000 o'zi formulada bor. Ekvivalent sulfat kislotasi degan uchun 49 bilan olib topib qo'ydim mana. Hajm 700 deb aytib turibdi o'zi. Endi mana 1000 dan 2 tani olib 700 tani qisqaradi. 49 dan 49 bu 1 bilan 10 degani. Demak 10 taqsim 70. Bu 1 bu 10 bo'lsa agar, keyin 10 ni mana bu bilan yo'q qisqarar ekanda. Xo'p, natijada 1 taqsim 7 bo'lar ekanda bu. Mana. Mana bu 49 dan 49 1 bilan 10 ga aylandi, o'zgardi. Keyin 700 ni 2 tani olib, 10 ni 2 tani olib, 3 tani olib, 1000 dan 3 tani qisqardi. 1 ko'paygan 1 taqsim 7 bo'lib qoldi. Ya'ni 1 taqsim 7 bo'lib qoldi. 1 taqsim 7 necha bo'ladi? 0 bo'ladi. Ha? 0. Yana raqam bormi? 1 ketgan. 0 bo'lsa yana 1 bormi keyin? 1 normalli. 0 bo'lsa 1 qildi. 1 taqsim 7. Demak, xuddi mana shunaqa masala. Demak, masala qanaqa edi? 49 gram sulfat kislotasi 700 ml eritmada mavjud bo'lsa, normal konsentratsiyani toping degan masala edi. Shunda formula turibdi. Bu nimalar ma'lum bizaga? Sulfat kislotasi massasi ma'lum, 49 gram. Mana kichkina m joyiga qo'ydik. 1000 o'zi formulada bor. Hajm millilitrda bo'lganda 1000 paydo bo'ladi. Ekvivalent sulfat kislotasi 49 bor. Hajm 700 deb aytgan bo'ldi. Normalni topish kerak, mana normal topish formulasi. O'rniga qo'yib chiqdik bu. Normal konsentratsiya demak, nimaga ekvivalent konsentratsiya ham deyiladi? Chunki bu yerda ekvivalentidan foydalaniladi. Formulasida normalni topish uchun erigan moddaning ekvivalenti asosiy rolni o'ynaydi. Shuning uchun ekvivalent konsentratsiya deydi. Keyin yana bitta o'quvchida xulosa paydo bo'lishi mumkin.
Maliyar massası bilan ekvivalent massası farq qilmasa moddaning maliyarligi bilan normalligi ham nima qilmaydi? Farq qilmaydi. Masalan, natriy OHni MR nechchi? MR natriy OH desa 40 gram taqsim bor. 40 gram taqsim bor. Endi ekvivalent natriy OH desa asoslar mavzusida o'rgatganmizki, asoslarni ekvivalent topish uchun asosning MR'ini bo'lasizlar OH'lar soniga. Natriy OH'ning ekvivalenti ham 40. Maliyar massasi ham 40. A unda maliyarlik bilan normalligi nima qilmaydi? Farq qilmaydi. Masalan, mana bu joyga ham 40 qo'yasiz. Masalan, natriy OH'ning maliyarligini topish uchun katta bir joyga 40 qo'yasiz. A uni ekvivalenti bilan maliyarlik massasi farq qilmasa, ekvivalent joyga 40 qo'yasiz, javob ham bir xil chiqadi kelasini. Shundan xulosaki, mana bu xulosani quloq qo'yinglar bir umrga. MR bilan ekvivalent massasi farq qilmaydigan moddalarning maliyar konsentratsiyasi bilan normal konsentratsiyasi doim bir xil bo'ladi. Shunaqa masalalar bor. Bitta masalani beradi, maliyar va normal kan toping dedi. Ikkita narsani so'raydi sizdan. Keyin o'sha qoida sizdan chiqmas hozir aytganim. Agar natriy OH eritmasa qanday ko'rsatgan bo'lsa, natriy OHni maliyar massasi bilan ekvivalent massasi farq qilmagandan keyin uni maliyarlik bilan normalligi ham farq qilmaydi. Yana qaytib buni hisoblash kerak yo'q. Bittasini topsangiz, ikkinchisi ham shunaqa bo'ladi. Lekin sulfat kislotani sulfat kislotasi eritmasini maliyarlik bilan normalligi farq qiladi. Nimaga desangiz, sulfat kislotasi MR 98 ekvivalenti necha? 49. Xullas MR bilan ekvivalentida farq bo'lsa, maliyarlik bilan normalligida farq bo'ladi. Matematik mantiq. Mana bu joyga qo'yadigan soningizni o'rniga boshqa son qo'ysangiz, javob boshqa chiqadi-da. 8 4 ga bo'lsa javob 2 chiqadi-ku. 8 2 bo'lsa javob 4 chiqadi. Ya'ni raqam o'zgarishi bilan javob ham o'zgaradi-da. Lekin MR bilan ekvivalent farq qilmasa, bu yerda javob ham o'zgarmaydi. Javob maliyar bilan normal haqida gap ketyapti. Shuning uchun nima? Endi qaysi moddalarning ekvivalenti bilan MR bir xil desa, bitta OH saqlaydigan asoslar. Chunki asoslarni ekvivalent topish uchun OH soniga bo'lamizmi? Bitta OH bor asoslarda OH bitta bo'lgani uchun ularni MR birga bo'linadimi? Birga bo'linsa biror narsa o'zgaradimi? Yo'q. Demak, bitta OH bor barcha asoslarni ekvivalent massasi bilan MR bir xil. Normallik bilan maliyarlik ham demak bir xil. Yana bu narsa nimaga tatbiq qilsa bo'ladi? Bitta xashi bor kislotalar. Masalan, xlorid kislota, nitrat kislota. Bir negiz kislotalarda sianid kislota, kislotamiz o'zgarganmiz. Kislotalarni ham ekvivalent topish uchun nima qilamiz? MR'ni faol vodorodga bo'lamizmi? Bir negiz kislotalarda bunaqa faol vodorod bitta bo'ladimi? Demak, bularni ham MR'ni birga bo'lamizmi? Ekvivalent ham o'zi chiqadimi? Demak, bitta OH bor asoslar, bitta xashi bor kislotalar, bularni MR bilan ekvivalenti bir xil, bu degani maliyarlik bilan normalligi ham bir xil bo'ladi. Lekin ikkita OH bor asos, uchta OH bor asos, ikkita xashi bor, uchta xashi bor kislotalarni o'zi ekvivalenti farq qilgani uchun MR'dan uni ekvivalent normal konsentratsiyasi boshqacha chiqib kelaveradi. Yoki mana bu qoida qarang buni. Normal konsentratsiya qoidasini berganda bunaqa dedik. 1 litr eritmada erigan moddani ekvivalent moli dedik. Endi 1 litr eritmani ichida 49 gram sulfat kislota bo'lsa, u necha normalli desa, buni og'zaki kimishisi bo'ladi. O'sha qoida bilan qarang. 1 litr eritmada 49 gram sulfat kislota bor. Uni normalligi necha? Xo'p, normal o'zi aytmadi deyapti. 1 litr eritmada erigan moddan ekvivalent moli deyaptimi? Sulfat kislotani ekvivalent massasi turibdi-ku. 1 litr ichida 49 grammi? 49 gram sulfat kislota necha ekvivalent u? 1 mol ekvivalentda. Demak, 1 litr ichida 1 mol ekvivalent bor ekan. Demak, bir normallik bo'ladi. Endi 1 litr eritmani ichida 98 gram sulfat kislota bor. U necha normallik desa, sulfat kislotani ekvivalenti 49 mi? 98 ichida nechta 49 bor shunaqa? 2 tami? Demak, 2 normallik. Yoki 98 ga 2 196 bo'ladimi? 1 litr eritmada 196 gram sulfat kislota bor. Normalligini toping desa, shu 196 ning ichida nechta ekvivalent sulfat kislota bor? 4 tami? Demak, 1 litrning ichida 4 mol ekvivalent bor. Demak, 4 normallik bo'ladi. Endi buni formula qilmay isbotlayman, qarang. 1 litr eritmaning ichida 49 gram sulfat kislota bor. Shuni normalligini toping desa, formula qilamiz. 1 litr necha mililitr? 1000 mililitr.
Sulfaksda eklerdi neçe? 49. Biz hani masala bizden ne dedik? 1 litre eritmada 1 litre eritmada 49 gram H2SO4 bor CN suroq. Masala şu. Şu cilde sığdım. 1 litre eritmada 49 gram sulfaksiyeti bor. Normalini toping deyip. İşler şu, şuna formülü izleyiniz. Kişkine M'ye ne koyalımız? Kişkine M'de masala şartıda berilgan ergan modda masasi qo'yiladi. Demak, kichkina M ni joyiga nima qo'yganmiz? 49 gram qo'yamiz. 1100 formulada bor. Bu kichkina M, ya'ni masala shartidagi 49. Mana bu E 49 bu sulfaksi ekvivalenti 49. Bu 1000 formulada o'zida bor. Keyin men 1 litr dedim-ku. 1 litr eritma necha mililitr? 1000. Mana bu 1000 bilan 1000 qisqaradi, 49 dan 49 sarf nima bo'ladi? Bir normallik. Ana shuni men og'iz akan ishlab beraman sizlarga. 1 litrning ichida deyapman. 1 litrning ichida 49 gram sulfatkislota bo'lsa, bir normallik og'iz akan aytdim, nimaga? Chunki normallik qoidasi nima? 1 litrning ichida necha ekvivalent moli bor, shuncha normallik. Endi masalani 1 litr eritmada 49 gram emas, 98 gram desak, shunda mana bu joyda faqat mana bu o'zgaradi. 2 normallik. Keyin bu yoqni 98 qilamiz. Keyin 1000 qisqarmaydi, 98 49 2 bilan bo'ladi, mana bu javob 2 bo'ladi. Mana bu keyin 196 bo'lsa, bu 4 bo'ladi, tushunasizmi? Demak, o'sha 49 sulfat kislotasi, shu 49 massasi ekvivalenti eslab qolish kerak. Keyin shu 1 litrning ichida shu 49 ga karrali qancha bor? Masalan, 49 ni o'zi desa, demak, 1 ekvivalent mol bor ekan. 98 bo'lsa, 2 ekvivalent mol bor ekan. 1 litrning ichida necha ekvivalent mol bo'lsa, o'shancha normallik bo'ladi. Endi faqat normal konsentratsiyani topish formulasidan sizlarga faqat normalni so'ramaydi. Ba'zi paytlarda bir eritmani normalligini beradi. O'sha qaysi moddani eritmasi ekanligini aytadi. Undan ekvivalent kelib chiqadi. Hajmini beradi. Kichkina M ham so'rash mumkin. Ya'ni bu yerda nechta ifoda bor formulada qarang. CN, kichik M, E V millilitr. Shashon menga so'ramaydi, chunki podkastim bu. Doimiy hisob. Demak, shu formuladan yana 3ta formula yozsa bo'ladi. Bu formula normal topish formulasi. Bundan kichkina M topishga o'tganda, kichkina M bu yoqqa o'tadi-da, 1000 pastga bo'lishga tushadi, uchalasi tepaga chiqadi. Yoki ekvivalentni so'rashi mumkin, yoki hajmni so'rashi mumkin. Xullas, qaysi birini so'ramasin, siz normal konsentratsiya topishning bo'sh formulasini eslab qoling va formuladan formulaga o'tishni biling. Buni yo'lni ko'p o'rgatganmiz. Suratdagi biror-bir ifoda barobardan chapga o'tsa, yonidagi ifoda ko'paytirish turibdimi? Masalan, shu joydan kichkina M ni topishni vaziyat taqozo qilsa agar kichkina M yo'qqa o'tkazasiz va kichkina M barobar deb boshlaysiz formulani. Sherigi ko'paytirish turibdimi? Agar suratdagi ifoda sherigini tashlab ketsa, teskari amalga tushadi sherigi. Hozir ko'paytirish turibdimi? Teskari amal nima? Bo'lish. Bo'lish bu nima degani? Baqrash. Endi kichkina M barobardan chapga o'tdi, 1000 pastga tushdi. Surat bo'shab qoldi. Ana shu bo'shab qolgan joyga uchalasi chiqadi. CN ekvivalent 1 mililitr. Endi mana bu nimani topish formulasi bo'ldi. Bu erigan modda massasi topish formulasi bo'ldi. Chunki bu ifoda berganimizda aytdimki, kichkina M bu yerda erigan modda massasi, eritmadagi E bu erigan moddan ekvivalent massasi, V bu eritmani hajmi mililitrda, CN bu normal konsentratsiya. Demak, siz mana bu nima topish formulasi o'zi bu nima edi? Barobardan chapda nima turibdi? O'sha topish formulasi bo'ladi. Tushunasizmi? Demak, sizlarga normal masalalar ishlaganingizda har doim sizlarga erigan moddaning massasini berib hajmni berib, normalni top demaydi. Ba'zi paytlar normalni beradi, buni beradi. Buna 4 ifoda bor bu yerda. CN, kichik M, katta E va mililitr. 4 tanasidan 3 tasini berib, bittasini yashiradi. Normalni, ekvivalentni, hajmni berib, kichkina M'ni so'raydi. Yoki hajmni beradi, kichkina M'ni beradi, normalni berib, ekvivalentni so'rab qo'yadi. Tushunasizmi? Yoki bu uchalasini berib, hajmni so'rab qo'yadi. Qaysi birini so'ramasa, demak topsa bo'ladi. Juda ham imtihonda formuladan formulaga o'tishni eplamasangiz agar matematikada noma'lum narsani x qiling. Masalan, hozir kichkina M topish formulasini o'rgatdim-a? Lekin formuladan formulaga o'ta olmadingiz o'sha payt. Miya ishlamay qoldi, tormozlandi. Shu payt shu kichkina M turgan joyni x qiling. Qolgan ko'rsatsa yozing. Masalan, sizda normallik bor, ekvivalent bor, hajm bor, 1000 o'zi formulada bor. Shuni x qiling. Keyin bir noma'lum tegma bo'ladi, oshib chiqasiz. Agar juda ham formuladan formulaga o'tishni bilmasangiz agar so'ragan narsani, misol sizlarni masalangizda hajmni so'radimi, shuni x qilinglar. Buni so'radimi, buni x qiling. Buni so'rasa, buni x qiling. Xullas, matematikada bilmagan ifodangizni
x qiling. Yoki formula formula ko'chishni bilsangiz, juda ham oson bo'ladi. Ma'lum narsalarni qo'yasiz, joyiga chiqib keladi. Demak, keyingi 4-inchi konsentratsiyaga o'tamiz. Masala ishlaganda yana ikkita masala o'rgatdim mana bu yerda. Endi malial 4-inchisi oxiri bitta harf bilan farq qiladi. Mana bu 4-inchisi mol yal. Bu mol yar edi. Mol yar. Bunisi malial konsentratsiya. Endi malial konsentratsiyani qoidasini aytaman sizlarga. Malialdan ham masalalar tushyapti oxirgi yillarda. Yozing. 1 kilogram 1 kilogram yoki 1000 gram malial konsentratsiyasi qoidasi 1 kilogram yoki 1000 gram erituvchida 1 kilogram yoki 1000 gram erituvchida erigan moddaning mollar soniga aytiladi. Erigan moddaning mollar soniga aytiladi. Erigan moddaning mollar soniga aytiladi. Abzasdan agar 1000 gram erituvchida agar 1000 gram erituvchida 1000 gram erituvchida 1 mol modda erigan bo'lsa agar 1000 gram erituvchida 1 mol modda erigan bo'lsa 1 maliyalli 1000 gram erituvchida 1 mol modda erigan bo'lsa 1 maliyalli 2 mol modda erigan bo'lsa 2 mol modda erigan bo'lsa 2 maliyalli va hokazo nuqta va hk deb qo'yadi kitobda, ya'ni 3 mol erigan bo'lsa 3 maliyalli, 4 mol erigan, necha mol erigan, 1000 gram erituvchida necha mol erigan, shuncha mol. Masalan 1000 gram erituvchi, 1000 gram suv olamiz, 1000 gram suvda yarim mol latr hokazo eridi, yarim maliyalli. 1000 gram suvda 2 mol latr hokazo eridi, 2 maliyalli. 10 mol latr hokazo eridi, 10 maliyalli. Xulosa keladiki, xulos 1000 gram suvda qancha mol erisa o'shancha maliyalli ekanda. Demak 1000 gram suvda erigan moddaning moli uni maliyalligidir. Malial konsentratsiya xuddi mana bunga o'xshaydi, qarang. O'tgan dars eruvchanlik haqida gaplashdik-ku. 100 gram suvda eriy oladigan ayni haroratdagi erigan moddaning massasi eruvchanlik edi. Ya'ni etalon nima edi u yerda? 100 gram suv edi. Shu 100 gram suv 100 gram suv qancha tuzni eritib bilsa, ayni haroratda. Qaysi tur harorat? Masalan 100 gram suv 40 gram tuzni eritadi, boshqa erita olmaydi. Bo'ldi, uning eruvchanligi nechchi? 40, tamom. A malialligi ham eruvchanlikka o'xshash joyi nima? Etalon sifatida etalon sifatida 1000 gram masalan erituvchi deb suv oladigan bo'lsak, suv olingan. Malialik 1000 gram suv eritib biladigan erigan moddaning massasi emas, moli. Agar 1000 gram suvda 2 mol natriy OH erigan bo'lsa, bu 2 maliyalli bo'ladi. 1000 gram suvda 3 mol natriy, 3 maliyalli bo'ladi. Xuddi 100 gram suv o'zida 40 gram tuzni eritib bilsa, eruvchanligi 40 edi-ku. Mana S barobar 40 edi. 100 gram suv eritib biladigan tuzning massasi eruvchanlik, 1000 gram suv erita oladigan erigan moddaning moli maliyallik. Farqi 100 gram o'rnida bu yoqda 1000 gram kelyapti. Bu yoqda massa o'rnida nima kelyapti? Mol kelyapti. Ya'ni qoidani o'rnida juda ham oson tushunish kerak bular. 1000 gram erituvchida erigan moddaning moli maliyallikdir. 1000 gram suv 2 mol latr hokazosini eritdi, eritma 2 maliyalli. 1000 gram suv 10 mol latr hokazosini eritdi, eritma 10 maliyalli. Mana bu yerda 10 qo'ysangiz maliyallik 10, 20 qo'ysangiz 20. Demak qoida shunaqaki 1000 gram suv erigan moddaning moli uning nimasidir? Maliyalligidir. Eruvchanlikdan farqi, eruvchanlik 100 gram suv erita oladigan tuzning massasi eruvchanlikdir. 1000 gram suv erita oladigan erigan moddaning moli maliyalligidir. Farqi 100 gram o'rnida 1000 gram kelyapti, erigan modda massa emas, molda kelyapti. Tushunasizmi?
Endi sizga aytganimda 1000 gram suv 2 mol atrofasini eritib bo'ladi. Malyanligi necha desa, 1000 gram suvda 2 mol atrofasini eritdi. Malyanligi necha desa 2. 100 gram suv desa-chi? Xuddi o'tgan safar aytishdik-ku, 50 gram suvda 10 gram tuz eridi. Eruvchanligini toping dedi-ga. Eruvchanlik har doim 100 ga nisbatan qabul qilingan. Agar 50 gram suv 10 gram tuzni eritib bilsa, 100 gram suv qanchani eritib biladi derdi-ga? 100 gram suv eritib biladigan tuz nimasi? Uni eruvchanligi. Ya'ni etanol 100 ga kelish kerak. Sizda 50 gramni 10 gram eraversin. Lekin 100 bo'lganda qancha bo'lardi degan narsa. Tushunasizmi? 50 gram suv, mana bunda o'tkazib shunaqa masala ishlatdim-da, nima deydi? 50 gram suvda 10 gram tuz solindi va eritib to'yintirildi. Esni toping desa, 50 gram suv 10 gram tuzni erita olsa, eruvchanlik 100 gram suvga nisbatan ko'p. Xo'p, 100 gram suv qancha tuzni erita oladi deymiz? Ana shu topgan narsamiz uni eruvchanligi edi. Endi malyanlikda 1000 gram suv eritib biladigan erigan moddani moli uni malyanligi. Lekin sizlar nima deyapsizlar? 100 gram suvda deydi, 100 gram suvda masalan deydi, 0.5 mol natriy OH nima qilindi? Eritildi. Malyanligini toping deydi. 5 ta. U 100 gram suv 0.5 mol natriy OH olyapti. A malyanlik 1000 gram suvga nisbatan. Demak, masala shartini yozinglar. 100 gram suvda 0.5 mol natriy OH eritilgan bo'lsa, 100 gram suvda 0.5 mol natriy OH eritilgan bo'lsa, 0.5 mol natriy OH eritilgan bo'lsa, eritmaning CM'ni toping mana. Malyanligini toping. Degan masala qanaqa ishlaydi? Juda ham oddiy, hozir aytgan qoidalarimiz. 1000 gram suv erita oladigan erigan moddaning moli malyanlikdir. Endi biz hozir nima dedik? 100 gram suvimiz qancha natriy OH eritib bo'ladi, misol? 0.5 dedimmi? 100 gram suv 0.5 mol natriy OH'ni erita oladi. Malyanlik esa 1000 gram erituvchiga nisbatan erigan moddaning moli. 100 gram 0.5 bo'lsa, 1000 gram 100 dan 10 karra kattami? 0.5 ham 10 karra kattalasa nima bo'ladi? 5 mol bo'ladi. Demak, javob nima bo'lar ekan? 5 malyanlik bo'ladi javob. Demak, malyanlik proporsiya bilan ishlanadi. Malyanlikda topish formulasi yo'q. Xuddi foiz malyar normallarni topish formulasi bo'lardi-ku. C malyar barobar, C normal barobar. Malyanlik faqat proporsiyada ketadi. Sizlar falon eritmadagi toza suvni topasizlar, shuncha suvda shuncha erigan modda bo'ladi. 1000 gramni qancha deng, o'sha malyanlik bo'ladi. Malyanlikni lekin boshqa konsentratsiyalar bilan bog'liq formulasi bor. Ko'prik formulasi bor. 2019 DTM masalasida eritmaga doir bitta masala bor. O'sha yerda foiz bilan malyal konsentratsiyani nisbatini bergan va eritmani foiz konsentratsiyasi so'ralgan. Ana o'sha masalani ishlashda xuddi shu formula qo'l keladi. C foiz taqsim 100 barobar C malyal ko'paytirilgan MR taqsim C malyal ko'paytirilgan MR plus 1000. Mana shu formula C foiz va C malyal orasidagi ko'prik formula. Ko'prik deb nima aytiladi? Ko'prik nima uchun kerak? Bitta joydan kichik o'tish uchun kerakmi? Oradan katta ariq o'tgan bo'lsa, ko'prik qo'yiladimi? Bu yoqdan bu yoqqa o'tish uchunmi? Yo'qdan bir konsentratsiyadan boshqasiga o'tish uchun bir-biriga bog'liq formula. C foiz taqsim 100 bu W ni beradi. CM ko'paygan MR bu kichkina M ni beradi. CM ko'paygan MR bu kichkina M plus 1000 katta M eritma massasini beradi. Kichkina M ni eritma massasiga nisbati W ni beradi-ku. O'shandan kelib chiqadi bu formulasida. 2019 da masala bor. Bir dona o'sha masalada. O'sha masala xuddi shu formulada ishlanadi. Shu formulani qo'yib ishlanadi. Keyin yana ko'prik formula haqida gap ketganda yana bu foizdan malyarga mana konsentratsiyalarni birinchisini va ikkinchisini bir-biriga bog'laydigan formula bor. Shuni ham yozib beray. Ayrim masalalarni ishlaganda kerak bo'ladi. Masalan, C foiz barobar CM ko'paygan MR taqsim R ko'paygan 10. Bu nima bilan nimaning o'rtasidagi bog'liqlik formula qarang.
ikkita konsentratsiya bo'ladi. S foiz bilan S yer o'rtasida. Ya'ni malyardan foydalanib foizni topish bu. A bundan formuladan formulaga o'tadigan bo'lsak, SM bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, MR pastga tushadi. S foiz ro un tipiga chiqadi. Mana bu ham ikkita ko'prik formula bu malyardan foizga o'tish deyiladi. Nima uchun? Biz nima topyapmiz bundan? Foizdimi? Nima orqali? Malyar orqalimi? Uchun bu malyardan foizga o'tish. A bu esa foizdan nima o'tish? Malyarga. Konsentratsiyalarni birinchisidan ikkinchisiga, ikkinchisidan birinchisiga o'tsa bo'ladi. Keyin foiz bilan malyarni bog'laydigan formula mana. Birinchisidan 4-inchisiga, 4-inchisidan 1-inchisiga o'tsa bo'ladi. Hozir titrni o'tganda titrni topish malyar va normaldan foydalanib titrni topsa bo'ladi. 2 bilan 3ni 5 bilan bog'laydigan ko'prik formula ham bor. Ular emas. Undan oldin biz titr nimaligi haqida gaplashamiz kerak. Bu yerda 3 ta formula ketdi. Konsentratsiyalar aro formulalar. Bir-biridan o'zadigan. Yozmaysiz. Bu malyardan foizga o'tish, bu aksincha foizdan malyarga o'tish. Bu esdan chiqsa agar, siz nima topasiz? Foizdimi? Nima orqali? Malyar orqalimi? Malyardan foizga o'tish. Foizdan malyarga o'tish. Mana formula foiz va malyar o'rtasidagi ko'prik formula. Xo'p, bu narsa. Endi oxirgi konsentratsiya haqida gaplashsak, titr. Titr katta T qo'ysam bo'ladi yoki o'sha mantiq bilan masalan katta S va kichik T, katta T ni kichikroq qilib bo'lsa bo'ladi. S titr, ya'ni titr konsentratsiya. Titr konsentratsiya, titr asosan analitik kimyoda ishlatiladi, chunki titr konsentratsiya juda ham kam-kam qismlar bilan ishlaydi. 1 tomchi, 2 tomchi, 1 2 3 ml ozgina-ozgina eritmalar bilan ishlaydi. Analitik kimyo mana shunaqa kichkina-kichkina kam-kam miqdorlar bilan o'lchovlarni olib boradigan kimyo bo'limi hisoblanadi, shuning uchun o'sha yerda ko'p ishlatiladi. Titrning qoidasi bunaqa bo'ladi. Titr konsentratsiyasini chizib tortamiz. 1 ml 1 ml eritmada erigan moddaning massasiga aytiladi. 1 ml eritmada erigan moddaning massasiga aytiladi. 1 ml eritmada erigan moddaning massasiga aytiladi. Titrning birligi deng. Birlik. Gram taqsim mililitr. Yani zichlik eritmani zichligi bilan bir xil nimaga ega? Birlikka ega. Birligi gram taqsim mililitr. Endi qoida bunaqa deyapti, qarang. 1 ml eritmada erigan moddaning massasi deyapti. Masalan, 1 ml eritma ichida 0.4 gram natriy OH bo'lsa, uni titri 0.4 bo'ladi. Nimaga desangiz, 1 ml eritma necha gram erigan moddadan saqlansa, uni titri o'sha. 1 ml eritmada 0.4 gram natriy OH bo'lsa, uni titri 0.4. 1 ml eritmada 0.6 gram natriy OH bo'lsa, uni titri 0.6. Chunki 1 ml qancha saqlansa o'sha. Masalan, 1 litr eritmada 40 gram natriy OH bor. Uni titrini toping desa, mana. Masala bunaqa bo'lyapti. 1 litr eritmada 40 gram natriy OH bor. Titr so'roq. Toping shunda. Shunaqa qilsa qanday ishlaydi? O'sha berilgan ta'rif yarim ishlasa bo'ladi. 1 litr necha mililitr? 1000 mililitr eritmada necha gram natriy OH bor? A titr esa 1 ml ushlaydigan modda massasi. Tushunasizmi? 1 litrda 40 gram natriy OH bor. A 1 ml eritma saqlaydigan erigan moddaning massasi bu titrda. Demak 40 taqsim 1000 0.04. A titr. Birligi gram taqsim litr. Titr 0.04. A 1 ml eritmada 400 gram natriy OH bor deganda 1000 ml'da 400 gram 0.4 chiqadi hisob. Misolda titr. 1 ml eritmaning ichidagi erigan moddaning massasi titrdir. Endi titrni topish formulalari bor. CM ko'paygan MR taqsim 1000. Bu titr bilan malyar o'rtasidagi ko'prik formula. Normal bilan bog'lasa bo'ladi. CM ko'paygan ekvivalent taqsim 1000.
Mesela hozir 1 litr eritmada 40 gram natriy OH bo'ladi. 1 litr eritmada 40 gram natriy OH bo'lsa, natriy OH 40 gram nechi mol? Natriy OH'ning 40 gramı nechi mol? 1 mol mu? 1 litrda 1 mol natriy OH bor deganda bu to'g'rimi? Agar 1 litrda 1 mol natriy erigan bo'lsa, bo'lsa, eritma 1 molli bo'ladimi? Demek mana bu formula qo'yadigan bo'lsak, masalan sizlarga 1 molli natriy OH eritmasini titrini toping desa, 1 ko'paygan natriy OH'ga 40 taqsim 1000. Nima chiqadi javobi? Vallohu tur, ko'rdingmi? Masalan sizlarga imtihonda 1 litr eritmada 40 gram natriy OH bor, titrini top desa, sizlar shu eritmani molliarligini topib, kimyo formulaga kelsangiz bo'ladi. 1 litrda 40 gram bor degani, 40 gram natriy OH 1 mol-ku. 1 litrda 1 mol bo'lsa 1 molliarlik bo'ladi. Bu degani 1 molliarli natriy OH'ning titrini toping deganda bu masala. Kemalo formulada molliarlik o'rniga 1 molliar degan uchun 1 ni qo'yamiz. Natriy OH eritmasi bo'lgani uchun mL ga 40 qo'yamiz. 1100 formulada bor. 40 taqsim 1000. Juda oson bo'lib qoladi masalan bu. Masalan 10 molliarli sulfat kislota eritmasi titrini toping desa 10 ko'paygan 98 taqsim 1000 ketdi. Ya'ni molliarligini qo'yasiz. Nechi molliarli degan bo'lsa o'shani mana bu joyga qo'yasiz. Qaysi modda eritmasi bo'lsa sulfat kislota eritmasi 98 qo'yasiz. Natriy OH 40 qo'yasiz, o'sha MR'ni qo'yasiz. Minus bo'lmadi, titr kelib chiqadi. Demak, bu titr haqida gaplar. Endi yana bitta narsani gaplashimiz kerak. O'tgan dars foiz konsentratsiyasiga oid ishlagan masallarimiz bunaqa holat edi. Shunda suvga tuz solasiz, mana 100 gram suvga 10 gram shakar solindi. Eritmani sel foizini toping. Bunda kichkina M 10 gram, katta M 110 gram, to'g'rimi? 100 gram suvga 10 gram shakar solganmiz, eritma 110 gram bo'lgan. İçide 10 gram şakar olur. Proporsiya qilib topsam bo'ladi. 110 gram chiziq 100%, 10 gram x. Yoki 10 taqsim 110 ko'paygan 100. Lekin hamma masallar shunaqa bo'lmaydi sizlarga. Ertaga ayrim moddalar suvga solinganda suvlar reaksiya kirib ketadi. Ana shakar, tuz, ular suvda prosta erib eritmagan ekanasiz. Reaksiya sodir bo'lmaydi. Unaqa masallarni ishlash oson. Lekin suvni o'zi bir vaqtning o'zida ham erituvchi, ham kimyoviy modda hisoblanadi. Suv o'zi bilan reaksiya kirishadigan moddalar agar solinsa, u bilan reaksiya kirishib ketadi. Masalan, suv qarab turmaydi, men erituvchi ekanman, mana vasim faqat eritish demaydi. Masalan, natriy suv bilan shiddatli reaksiya kirishadi, to'g'rimi? Biz bitta suvga, masalan, bitta ichka suv solamiz-da, keyin natriy solamiz. Natriy suv bilan kirishi bilan natriy OH'ga aylanib ketadi. Vodorod degan gaz chiqaradi. Endi bizaga natriy qolmadi endi. Natriy boshqa ko'rinishga o'tib ketdi. Boshqa moddaga aylanib ketdi. Endi eritmaga tamni nima beradi? Natriy emas, natriy OH beradi. Shuning uchun mana bunaqa masallar undan farq qiladi. Endi shunaqa sizga o'rgatamiz. Qoida yozinglar shuni mana. Qoidada bir ikkita qoidada aksentralik. Suv bir vaqtning o'zida suv bir vaqtning o'zida ham erituvchi ham kimyoviy moddadir. Ham erituvchi, ham kimyoviy moddadir. Nuqta, nuqtadan keyin. Suvga solingan modda suv bilan reaksiyaga kirishib ketadigan suv bilan reaksiyaga kirishib ketadigan xususiyatga ega bo'lsa unda reaksiya sodir bo'lib eritmada yangi moddalar hosil bo'lishi mumkin. Agar eritmada boradigan reaksiyalar vaqtida
gaz yoki cho'kma tushsa, gaz chiqsa yoki cho'kma tushsa, gaz yoki cho'kma tushsa, ularning massalari gaz yoki cho'kma tushsa, virgul, ularning massalari umumiy eritma massasidan ayirib tashlanadi. Ularning massalari umumiy eritma massasidan ayirib tashlanadi. Ayirib tashlanadi. Demak, reaksiya tenglamasi asosida boradigan eritmalarga doir masalalar bor-da. Suvga solingan modda suv bilan reaksiya kirishib ketadigan bo'lsa, darhol reaksiya ketib, yangi moddalar chiqadi, gaz, cho'kmalar tushib qolishi mumkin. Ularni oxirgi eritma konsentratsiyasini foizga topish uchun topayotganingizda, ularni ayirib tashlash kerak bo'ladi. Chunki gaz sistemani tark etadi, cho'kma idish tubiga cho'kib, eritmadan alohida bo'lib qoladi. Masalan, mana bu 3 xil holat haqida gaplashamiz, qarang. 100 gram suvga, mana birinchi holat, 100 gram suvga, deylik, 50 gram natriy xlor solingan. C% so'roq, bu bitta masala. Ikkinchi holat, deylik, 100 gram suvga 50 gram bu safar natriy solingan. Bu boshqa ishlar. Keyingi holat deylik, 100 gram suvga 50 gram SO3 solingan. Uchalasida ham C% so'rayapti. Endi qarang, qarasangiz, uchalasida ham, uchala holatda turib qarang. Uchalasida ham erituvchi bir xil 100 gramdan. Uchalasida ham 50 gramdan modda solingan. Lekin uchalasi 3 xil moddalar. Bittasi natriy xlor, bittasi natriy, bittasi SO3. Javoblari bir xil chiqmaydi uchalasida ham. Chunki natriy xlor suvga kirib, suvda erib, o'shiz eritmasga aylanadi. Biz ishlagan o'tgan darsning masalasi mana bunga kiradi. Ya'ni suvga kiradi, prosta eriydi. Masalan, oshxonada tuz, shakarga solasiz, nimaga solasiz, suvga solasiz. Bo'ldi. Sho'r suv paydo bo'ladi, tamam. Natriy xlor shu narsaga kirishmaydi. Kichkina ham 50 ga, katta ham 150 ga. Lekin bunda kichkina ham 50, katta ham 150 qila olmaysiz. Savolni ko'ramiz. Hozir shu haqida gaplashdik-ku mana. C% ni topish uchun nimalar kerak bizga? Kichik m bilan katta m kerak-da. Mana bo'sh formula. Bizda kichkina m nimaga teng? 50 gramga teng. Katta mchi? 100 plus 50, 150 gramga teng. Buni o'rniga qo'yamiz. Kichkina mga 50 qo'yamiz. Katta mga nima qo'yamiz? 150 qo'yamiz. Endi 50 bilan 100 qisqaradi, 1 bilan 3. 100 taqsim 3. 33 33 foizli nimani eritmasi? Natriy xlor eritmasi. Birinchisi ichildi. Bunaqa masalani ishlab bilardingizlar. 100 gram suvga 50 gram tuz solindi. 50 taqsim 150 tamam. Endi natriy solindi. Natriy suv bilan reaksiya kirsadi, bilasizlar. Asoslar mavzusida ishqorli metallar suv bilan shiddatli reaksiya kirishib ishqorga aylanadi. Suvni H2O deb yozaman. Nima chiqadi? Nasha teraysiz suv, vodorod to'ldirib qo'yardik, 0.5 bor. Ana endi natriyning ustiga nechi qo'yamiz? Natriy 50 gram olingan. Reaksiya tenglashtirilganda tagida 23 turadi, 1 mol bo'lgan uchun. Natriy qoshiqdagi 40 usti x bo'ladi. 40 kara 50 2000 bo'ladi, 2023 ko'rilgan. 100 dan kichkina chiqarganda. Qani 2023 ga bo'lingchi? 86.95 gram. Yarım mol vodorod 1 gram keladi, chunki 1 mol 2 gram keladi-da. Endi 50 ni 23 ga bo'lgan, 2.5 deb chiqadi. 50 ni 23 2 marta bo'l. Ha? 2.17. 2.17 gram. Ana endi kichkina m nimaga teng qarang. Hozir yuqorida aytdimki, agar dedim, suvga solingan modda suv bilan reaksiya kirishish xususiyatiga ega bo'lsa, natriy xlor xususiyatiga ega.
Unda reaksiya sodir bo'lib, yangi modda chiqadi. Natriy o'xashga aylanadi. Gaz yoki cho'kma tushsa agar, uni katta yemdan ayirish kerak dedim. Endi o'zi natriy 50 gram bo'lib kiryapti, to'g'ri. Lekin natriy xlorga o'xshab suvda erib ketmayapti-da. U suvda erish o'rniga reaksiya kirishi bo'shqazganib ketyapti. Natriy o'xashga. Hosil bo'lgan natriy o'xashsa, endi suvlar reaksiya kirishadigan emas. Suvda eriydigan modda. Endi bu suvda erib, endi eriblarga ta'mir bu beradi natriy o'xash. Shuning uchun biz endi kichkina M natriyni 50 gram massasi emas. Natriyni 50 gram massasi asosida chiqqan natriy o'xash massasi. Demak, kichkina M nechta ekan? 86 yu 95. Biz natriyni 50 gram soladik, suv bilan kirishib, mana bunday massali natriy o'xash kelib ketdi. 86 yu 95 bo'lib ketdi. Xo'p, ana endi katta M nimaga teng? Katta M eritma massasi 100 gram suvning ustiga necha gram natriy kiruvdi? 100 gram ustiga 50 gram kiruvdi, tarvuz bir zirin ko'rsatib turuvdi. Lekin qancha gaz chiqib ketdi? 2 unit, uni ham bilish kerak. Bir zirindan 2 unit kelsa 147.83 mi? Demak, kichik ham katta ham bor endi. Endi sinf o'zini topamiz. Sinf o'z barobar, kichkina ham ko'paygan 100% taqsim katta ham formuladan. Kichkina ham bizda 86.95 ga teng 100% o'z formulasi bor. Katta M'ga 147.83 ni qo'yamiz. Bu gram, bu gram. Gram va sarf foiz bo'ladi. Xo'p, hisoblab berasiz. bo'ladi. 8695 ni bo'lasiz 1783 ga. 58.817 foiz deyapsizlar, 81 desak bo'ladi. Foizli bu nima desa? Natriy o'xash ko'rasan. Suvga kirgan narsa natriy, lekin eritmani foizi natriy o'xashniki, nimaga? Natriy suvga kirib boshqa moddaga aylanib ketadi. Va eritmaga ta'minda o'sha suvda eriydigan yangi modda beradi. U suvda erib ketmadi oddiy. Erib eritmaga aylanmadi natriyga, kirishib boshqa narsaga aylanib ketdi. Natriy yo'qolishidan natriy o'xash paydo bo'ldi. Demak, qarang, buni javob boshqa, buni javob boshqa. Lekin 100 gram suvga natriy kirgan, 150 kirgan. Endi bu suvni ko'ramiz. SO3 mana. Suv bilan SO3 reaksiya kirishadi. Nimaga aylanadi? Sulfat kislotaga. Lekin bu joyda nima paydo bo'lmaydi, qarang. Cho'kma yo'q bu yerda. Bitta yagona moddaga aylanadi. SO3 necha gram edi? 50 gram. Har doim masal shartda ustiga qo'yiladi. 80 tasi. Tagi ML 80. 80 gram bilan 98 paydo bo'ladi. 61.25 gram. Katta M 150. Endi kichkina M katta M kerak. Kichkina M zada endi mana 50 gram SO3 natriyga o'xshab. Kirgan narsa 50 gram natriy edi-yu, mana buncha masal bunga aylanib ketdi. Bu ham SO3 50 gram bo'lib kiryapti-yu, suv bilan kirishib, sulfat kislotaga aylanib. Mana bunday massali yangi moddaga aylanyapti. Endi kichkina M bizga kirgan 50 emas. Hosil bo'lgan yangi 61.25. Katta M nimaga teng? Katta M 100 gram suv ustiga kirgan 50 gram SO3. 150. Demak, bu yerda ayrim bo'lmaymiz hech narsani. Mana bunga o'xshatib. Chunki bu reaksiyadan gaz chiqdi. Bu reaksiyada gaz yo'q, yoki cho'kma yo'q. Agar cho'kma tushganda edi. Cho'kma qancha bo'lsa bilasizlar, davrasidan orqa tarafdan cho'kma bo'lsa, cho'kma belgisini pastga qo'yasiz va ustun topasiz cho'kma, keyin uni olib tashlaysiz. Demak, kichik ham katta ham bor. Sinf foizi topish formulasiga qo'ysak, kichik hamning joyiga 61.25 ko'paygan 100% taqsim 150. Bu gram, bu gram. 40.83. Foizli, nimani foizi endi bu? Mana. Suvga SO3 solingan bo'lsa ham, eritma sulfatlarni eritmasiga aylanadi. Chunki SO3 sulfatlarga aylanib turib, keyin eritma qiladi. Prema o'zi eritma qiladi, chunki suvlar esa suv erituvchi to'g'ri, lekin ximiyaviy modda endi u. Ximikatda u. Ximikat deb aytamiz-ku, dorilarni ximikat deymiz, ximikat deymiz. Har kuni ximikat ichamiz biz, suv ichamiz-ku. Suv ham ximiyaviy modda, u ham modda u ham. Xuddi o'sha dimidrol, analgin, ha? Ukol dori, hammasi o'sha. Hammasi qanaqa modda bo'lsa, suv ham shunga o'xshagan modda. Masalan, o'sha osh tuzi ham modda, suv ham modda, uksus sirka kislotasi ham modda, soda kiriyotgan soda. Hammasi modda, shunga o'xshab suv ham modda. Kimyoviy modda suv. Va ichimizga har kuni kimyoviy moddalar kiradi. Suv ichamiz. Ovqat tarkibida ham kartoshka bo'lsa uglevod ko'p, uglevod ham modda. Go'sht bo'lsa oqsil.
Hayvon yog'i, o'simlik moyi, moy ko'p, u ham modda. Hammasi ichimizga kiradi. Va o'sha moddalar parchalanishi hisobiga havo kislorodi ishtirokida oksidlanib, energiya hosil qiladi. Demak, suvga agar siz masala ishlayotgan paytingizda shu narsaga e'tibor bering. Agar suvga qo'shilgan modda suv bilan reaksiya kirishmaydigan bo'lsa, natriy xlorga o'xshab, prosta kirib erib ketadigan bo'lsa, unda hech qanaqa reaksiya yozmaysiz. Kichkina M kirgan moddaning o'zi bo'ladi. Katta M bu ikkalasini yig'indisi bo'ladi. Bo'ldi. Bu oson, biroq ishlatdi. Endi agar suvga solingan modda suv bilan reaksiya kirishadigan bo'lsa, uning suv bilan reaksiya tenglamasini bilishingiz kerak. Darslikda bor reaksiyalarni beradi-da. Uni yozib tenglashtirib, koeffitsiyentni qo'yganingizdan keyin suvga kirgan moddaning massasini ustiga qo'yib, tagiga qo'yib, hosil bo'lgan suv deguncha yangi moddani tagiga qo'yib, ustini topasizlar. Bu sizlarga kichkina M bo'ladi. Keyin reaksiyadan gaz cho'kma chiqsa, uni ustini topasizlar. Katta M ni hisoblayotgan vaqtingizda buni ustiga bu kiryapti-da, keyin bu chiqib ketyapti. Ayrasizlar. Kichik M katta M topilgandan keyin CFOS formulasiga qo'yib, kichik M katta M bo'lsa CFOS topiladi. Agar suvga solingan modda suv bilan kirishsa-yu, lekin gaz cho'kma chiqarmasa, bunda katta M o'zgarishsiz qoladi. 100 gram suvga 50 gram CO2 kirdi, 1% ga aylandi. Xuddi mana bu holatda. Cho'kma tushmagan uchun 1% bo'ldi. Mana bunda gaz chiqqani uchun massa 1% dan kamayib qoladi. Lekin bu ham mana bunga o'xshashligi SO3 bo'lib kiryapti-yu, sulfatga aylanib qolyapti. Suvda eruvchan boshqa moddaga aylanyapti. O'zi suvda erimaydi, suv bilan reaksiya kirishadi. Bu holatda ham mana shu kirgan moddani suv bilan reaksiya kirishadigan modda reaksiyasi o'zini tenglashtirasizlar. O'zini massa ustiga qo'yasizlar, MR ni tagiga qo'yasizlar. Suvda eritilgan yangi moddani MR ni tagiga qo'yib, tenglashtirgandan keyin ustini topasizlar, bu sizlarga kichkina M beradi. Katta M topish uchun dastlabki suv massasi qancha edi, unga kirgan massa qancha edi? Keyin qarasizlar, gaz cho'kib bo'lmasa, o'sha o'zi qoladi. Keyin kichik M katta M topilgan, CFOS topasizlar, formula qo'yasizlar bu yoqqa. Tushunami? Demak, bugun yetadi. Так.